Assalomu alaykum. Hammangizni Ramazon oyi bilan Yaponiyadan tabriklaymiz. Biz Yaponiyada deyarli 7 yildan beri yashaymiz. Koronavirus tarqalgani sababli boshqa davlatlardagi kabi Yaponiyada ham bu yilgi Ramazon oyi boshqacha o'tmoqda. Har yili Yaponiyadagi masjidlarda iftor dasturxoni yozilardi. Musulmonlarning jamoat bilan og'iz ochib, birgalikda taroveh o'qishlari odatiy holga aylangandi. Shaxsan biz ham Ramazonning har bir kunida Tokio markazida joylashgan jami masjidga iftorlik, taroveh namozlari uchun borardik va albatta juma namozlarini ham ayni masjidda ado etardik. Yaponiya hukumati hech qanday majburiy kuchga ega farmonlar chiqarmagan. Ammo Yaponiyadagi hamma masjidlar va musulmon jamoalari juma namozlarini va iftorlik dasturxonlarini bekor qilishdi. Bunday cheklovlar va ehtiyot choralarini butun mamlakat bo'ylab kuzatasiz. Ko'plab yapon firma va korxonalarida ishlaydigan musulmonlar ham uylaridan ishlashmoqda. Vaseda universiteti professori Hirofumi Tanadaning aytishicha, hozirda Yaponiyada 200 mingga yaqin musulmon yashaydi. Ularning taxminan 40 ming nafari yerli aholi vakillari, ya'ni yapon millatiga mansub musulmonlardir. Biz yashaydigan Tokio shahrida musulmonlar ibodat qilishlari uchun bir emas, bir nechta masjidlar mavjud. Ulardan eng kattasi yuqorida aytib o'tganimizdek Tokio Jomi masjidi. Turkiy uslubda qurilgan ushbu muhtasham masjidda odatda turli xil tadbirlar va islomga qiziqqanlar uchun seminarlar tashkil qilib boriladi. Har yili Ramazon oyida esa Turkiyadan maxsus oshpaz olib kelinardi. Ramazon oyini har bir kunida 800 ga yaqin ro'zadorlar, namozxonlar va islomga qiziqqan yaponiyaliklar birgalikda iftor qilishardi. Masjid ma'muriyatiga binoan, aynan Ramazon oyida islom dinini qabul qiladigan yaponiyaliklar soni ham har doimgidan ortib ketardi. Ramazondan boshqa oylar 7-8 nafar yaponiyaliklar islom dinini qabul qilishgani aytiladi. Bugunda esa masjid tom ma'noda xullab qolgan. Ramazondagi iftorliklar va tadbirlar musulmon bo'lmagan yaponlar va boshqa millat vakillarida qiziqish uyg'otardi. Ayrimlar iftorlik dasturxonlariga kelib qo'shilishar, ba'zilar hatto roza tutib ham ko'rganlarini aytishardi. Bu yil esa saharlik va iftorliklarni uyda tayyorlayapmiz. Hozirda Yaponiyada halol mahsulotlar topish ancha yengillashib boryapti. Halol yorliqli turli xil yeguliklarni maxsus do'konlardan ham, internet orqali ham xarid qilish mumkin. Bu kabi qulayliklar asosan Tokio, Osaka, Fukuoka kabi yirik shaharlarda mavjud. Bugungi pandemiya sharoitida Yaponiyada ko'chalarga chiqish, jamoat joylarida bo'lishga qat'iy cheklovlar yo'q. Hukumat doimiy eslatmalarni, ya'ni niqob taqish, jamoat joylarida boshqalardan masofa saqlash, gigiyena qoidalariga amal qilishni ta'kidlab boryapti. Biz ham halol mahsulotlar uchun do'konga borib xaridlarimizni amalga oshiramiz. Bundan tashqari Yaponiyada musulmonlar soni ortib, ular uchun sharoitlar kengaymoqda. Halol yapon taomlari mavjud restoranlar ham ko'paygan. Juma namozlari va jamoat bilan birga ibodatlar bekor qilingan bo'lsa-da, har bir musulmon kabi biz ham Ramazonni uyda namoz o'qish, zikr va kitob mutolaasi bilan o'tkazishga harakat qilyapmiz. Sizning ham Ramazoningiz mazmunli o'tishiga va Hayit bayramini sog' salomatlikda kutib olishingizga tilakdoshmiz.